Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ko'pchilik haydovchilarimizning fikr-mulohazalariga e'tiroziga sabab bo'layotgan narsa parda yoki tonirovka masalasida to'xtalmoqchiman. To'g'risi gapirishga majbur bo'ldim shu narsani. Nima bo'lsa bo'ldi, peshonadan ko'ramiz. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg ga semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ga ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar Begagi TV'ni tomosha qilmoqdasiz va Kamina Behzod Behrahmonov sizlar bilan birgalikda azizlar. Biz kunning eng muhim yangiliklaridan boshlaymiz. Hozirgina internetda shoshuvlarga sababchi bo'layotgan mavzulardan birini sizlarga taqdim etamiz. Agarda shoshuvlarga sababchi bo'lgan mavzularga aylanmagan bo'lsa, albatta haydovchilarimizni qiynab kelayotgan va O'zbekiston sharoitida juda ham qiyinchilikka va muammolarga sababchi bo'layotgan tonirovka, ya'ni oynalarni qoraytirish masalasi juda ham avjiga chiqmoqda, chunki ayni mamlakatlarimizda kuzatib bormoqdamizki, bir xilgi viloyatlarda shunday ob-havo kuzatilmoqdaki, ya'ni 70 gradusgacha ham issiqlik kuzatilmoqda. Albatta, xalqni dardini, xalqni o'ylab yashaydigan davlat uchun bu muammolarni hal qilish vazifasi yuklatilganini ham bilamiz va shu aynan vazifalar yuzasidan ham bugun Oliy Majlis palatasida tonirovkalarga ruxsat berish yoki da bo'lmasam yo'lovchi oynalarga ruxsat berish masalasi ko'rilmoqda ekan. Va shu masalalarga oydinlik kiritish masalasida ham ba'zi bir xalq tomonidan video roliklar ishlanib internetda tarqalmoqda. Aynan shunday video roliklarni sizlarga taqdim etamiz azizlar. Marhamat qilib tomosha qiling. Agarda savollar bo'lsa, izoh shaklida kommentariyada qoldiring. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ko'pchilik haydovchilarimizning fikr-mulohazalariga e'tiroziga sabab bo'layotgan narsa parda yoki tonirovka masalasida to'xtalmoqchiman. To'g'risi gapirishga majbur bo'ldim shu narsani. Nima bo'lsa bo'ldi, peshonadan ko'ramiz. Yo'lda hozir bitta holat yuz berdi. Yo'l patrul inspektor xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilindim. To'xtatilishimga sabab mana shu parda. Rahmat, lekin shtrafnoyga tiqqani yo'q. Pardani lekin joyida oldirdi. Pardani o'zim qo'lim bilan yulib, o'sha yerdan musorga tashab keldim. Yo'lda davom etib, magazinga to'xtab, yana yangi parda sotib oldim, mana mashinaga taqib qo'ydim. Xo'p. Endi bunga sabab nima? Sabab o'rtoqlar, uzumdan kelib chiqib gapiraman. Inson mashinada har xil vaziyatda bo'lishi mumkin. Onangiz bilan ketyapsiz, ayolingiz bilan, farzandlaringiz bilan yoki kimdir qizi bilan ketayotgan bo'lishi mumkin. Ayolingiz har xil vaziyatda bo'ladi. Emizikli holatda ro'molni almashtirayotgan holat yoki bir boshqa vaziyatda bo'lishi mumkin. Nimaga endi biz er sifatida, erkak sifatida bu narsani yashirmaymiz? Ko'chadagi boshqa mashinalarda yoki boshqa insonlarda nimaga yashirmashimiz kerak bu narsani? Nimaga haqqimiz yo'q mana shu narsani taqishga? Nimaga inson uyiga parda taqib qo'yadi? Nimaga uyingizni polni ichini ko'rmaydigan qilib parda taqib tashlaysiz? Uyingizdagi bo'layotgan holat ko'chaga chiqmasligi uchunmi yoki ko'chada birov bo'ronlamasligi uchun uyingizga parda taqib qo'yasizmi? Mashina insonning shaxsiy mulki-ku. Menga misol uchun zarilamas, mana shu pardaning orqasidan necha marotaba mashinam shtrafnoyga kirib, 3 kun 4 kunlab sarg'ayib olmagan kunlarim bo'lgan, lekin majbur bo'laman shu narsani baribir taqishga. Nimaga? Chunki vaziyat shunaqa to'g'ri keladi. Har xil vaziyat bo'lib qoladi mashinada ketayotganingizda. Shuni majbur bo'laman taqishga yoki farzandim o'tirgan tomonga quyoshda shuni iloji yo'q taqaman, bu qonun deb poymoq qilish emas. Agar imkoniyatim bo'lsa 16 million so'm to'lib o'sha tonirovkani qildirgan bo'lar edim. Hazil akam, summa emas bu 16 million so'm, hammani ham qurib yetmaydi. Yana 1 yilga bu, 1 yil bir umrga emas. Shu narsani iltimos qolardim, bizga tonirovka kerak emas, bizga blatnoyga ham kerak emas. Mana shu narsani iltimos, oila uchun mashinani ruxsat berishsin shuni. Vaqtinchalik taqib yuraylik, vaziyatga qarab. Bizni kuzatishda davom eting va bundan tashqari kunning eng shovshuvli xabarlarini sizlarga taqdim etamiz va shu soniyalarda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Begagi TV'ni kuzatishda davom eting. Agarda obuna bo'lish tugmasini bosmagan bo'lsangiz, tezroq bosib qo'ying va uning oldidagi qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ysangiz, bizdan chiqayotgan xabarlardan xabardor bo'lib qolasiz azizlar. Albatta, video rolikimizga like tugmasini bosishni unutmaysiz degan umiddamiz azizlar. Xayr, sog' salomat bo'ling.
Avtomobillar oynalarini parda bilan to'sishga ruxsat berish bo'yicha taklif kiritildi. Ayni kunlarda jazirama issiq tufayli avtomobilda harakatlanayotgan yo'lovchi va haydovchilarning quyosh nurlaridan himoyalanishga ehtiyoji ortib borayotganligini ko'rib turibmiz. Afsuski, buni qonuniy va to'lovlarsiz amalga oshirishning imkoniyati yaratilmagan, deydi deputat Rasul Kusharbayev Telegram'dagi kanalida. Qayd etilishicha, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 24-dekabrdagi 370-sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida transport vositalaridan foydalanishni taqiqlovchi shartlardan biri sifatida barcha transport vositasining old, yon va orqa oynalarining yorug'lik o'tkazuvchanligi 70%dan kam bo'lishi belgilangan. Shu bilan birga masalaning qonuniy yechimi sifatida jismoniy shaxslar uchun eng kam oylik ish haqqining 90 baravari, yuridik shaxslar uchun eng kam oylik ish haqqining 120 baravari. O'zbekiston Respublikasida faoliyat ko'rsatayotgan xorijiy davlatlar yuridik shaxslari uchun eng kam oylik ish haqqining 140 baravari miqdoridagi to'lov evaziga ichki ishlar organlar ruxsatnomasi asosida oynalarning tusi o'zgartirilgan, qoraytirilgan yengil avtotransport vositalaridan foydalanishga ruxsat berilgan. Mazkur tartibga rioya etilmagan holatlarda esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126-moddasiga asosan eng kam ish haqqining 25 baravaridan 40 baravari miqdorigacha jarima to'lash belgilangan. Aholi va jamoatchilikning fikri asosida xulosa qilinsa, bunday tartib va qoidalarning amalga tatbiq etilishida bir qator o'ziga xos xususiyatlar inobatga olinmagan. Jumladan, mamlakatimiz nisbatan issiq ob-havo kuzatiladigan iqlim mintaqasida joylashganligi, issiq va quyoshli kunlarda avtomobil egalari va undagi yo'lovchilarning issiqdan va quyosh nurlaridan himoyalanishi huquqi uchun pul to'lashga to'g'ri kelayotganligi, bunga imkoniyati bo'lmaganlarga esa issiqdan va quyosh nurlaridan himoyalanish uchun qonuniy tartiblar mavjud emasligi, oynalarning tusi o'zgartirilgan, qoraytirilgan yengil avtotransport vositalaridan foydalanishga ruxsat olish uchun belgilangan to'lov miqdori ayrim yangi avtomobil qiymatining 30%dan, hattoki ba'zi avtomobillarning ikkilamchi bozordagi narxining 50%dan ham ko'pni tashkil etayotganligi, aholi o'rtasida jamiyatimizda aholining boy va kambag'al qatlamiga ajratib qo'yilmoqda degan tushuncha paydo bo'layotganligi, qonun hujjatlarida haydovchining o'rindan tevarak atrofini ko'rish tushunchasiga tushuntirish mavjud emasligi inobatga olinmagan. Shuningdek, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan to'lov evaziga oynasining tusi o'zgartirishga ruxsat olib o'zgartirgan yengil avtotransport vositalarini tekshirish uchun tez-tez to'xtatilayotganligi va ularning qimmatli vaqtlari yo'qotilayotganligi ham fuqarolarning noroziligiga sabab bo'lmoqda. Mazkur masalada Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlariga ham saylovchilar tomonidan shu mazmundagi murojaatlar ko'payganligi muammoning dolzabirligini anglatadi. Ushbu murojaatlar bo'yicha qonun hujjatlari va 20 ga yaqin Buyuk Britaniya, Polsha, Shvetsiya, Fransiya, Qozog'iston, Qirg'iziston va hokazo xorijiy davlatlar tajribalarini o'rganib chiqildi. Natijada avvalo xavfsizlik masalalarini inobatga olgan holda yo'lovchilarni tashish uchun foydalanadigan va haydovchining o'rindig'idan tashqari o'rindiqlar soni 8 tadan oshmaydigan avtotransport vositalari uchun avtotransport vositalarining ikki yoniga o'rnatilgan orqa tomon ko'rinishini ta'minlaydigan tashqi ko'zguni haydovchining o'rnidan ko'rishga xalaqit bermagan holda orqa va yon oynalariga chip parda yoki dar parda o'rnatilishi hech qanday to'lovlarsiz ruxsat berilishi maqsadga muvofiq degan xulosaga kelindi. Shundan kelib chiqib, bir guruh deputatlar tomonidan vakolatli davlat organlariga amaldagi yo'l harakati qoidalarining tegishli bandiga haydovchining o'rindig'idan tashqari o'rindiqlar soni 8 tadan oshmaydigan avtotransport vositalari uchun ikki yoniga o'rnatilgan orqa tomon ko'rinishini ta'minlaydigan tashqi ko'zguni haydovchining o'rnidan ko'rishga xalaqit bermagan holda orqa va yon oynalariga chip parda yoki dar parda o'rnatishga bepul asosda ruxsat berishni nazarda tutuvchi o'zgartirishlar kiritish haqidagi takliflar taqdim etildi. Ko'p ming sonli fuqarolarimiz murojaatlari asosida taqdim etilgan ushbu taklif yuzasidan mas'ullarning munosabati natijalari haqida tez kunlarda albatta ma'lum qilamiz, deyiladi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari Abdurashid Abduqodirov, Rasul Kusherbayev, Jamshid Pirmatovning tashabbusida. Davron Kabulov Million jamoasining litsenziyasi olib qo'yilishi masalasiga izoh berdi.
million jamoasining Namangan, Jizzax, Andijon, Farg'ona, Buxoro va Shahrisabz shaharlariga mo'ljallangan gastrol safarlari bekor qilinishi haqidagi xavotirlar asossiz. O'zbek konsert DM tomonidan 2.5 barobar oshirib qo'yilgan bojlarni to'lash bugundan boshlandi. Million jamoasi litsenziya yig'imi va uni ko'rib chiqish uchun olinadigan bojlar har bir seans uchun to'lanadigan bir martalik konsert gastrol ruxsatnomasi yig'imi va umuman daromad solig'i, pensiya, maktab, avtomobil yo'llarini ta'mirlash fondlari yig'imlari, KKC va boshqa majburiy to'lovlarni tartibli soliq to'lovchi sifatida kechiktirmagan va to'lashni davom ettiradi, deb yozgan Davron Kabulov o'z Instagram sahifasida. Durdona Qurbonovadan g'alatiroq fotosessiya. O'zbek kinosining yosh iste'dodli aktrisalaridan biri bo'lgan Durdona Qurbonova yangi fotosessiyasidan ba'zi suratlarni Instagramdagi sahifasiga joylashtirdi. Aktrisaning yangi fotosessiyasidagi bir qator rasmlar tasviriy san'at mavzusida bo'lib, Durdona rassom qiz qiyofasida namoyon bo'lgan. Rossiyada velosipedli firibgar avtosalonni 5 million rublga o'xlatib ketdi. Rossiyaning Yaroslavl shahrida joylashgan avtosalonga kunduz kuni velosipedda inkassatorlar kiyimida bir kimsa kirib keldi da velosipedini ishonchli joyga berkitib ichkariga kirdi va inkassatorlarga berilishi lozim bo'lgan jami 5 million rubl pulni xotirjamlikda olib, yana velosipedda noma'lum tarafga jo'nab ketdi. Oradan bir soat o'tib o'tmay haqiqiy inkassatorlar keldi. Shundagina avtosalondagilar o'g'richu tushirib ketganini payqashdi. Tashkil etilgan tezkor tadbir natijasida o'g'ri firibgarni tutishdi. Uning hamtovoqlari ham bor ekan. Ular ham qo'lga tushdi. Ushbu fakt yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atildi. Tergov jarayoni davom etmoqda. Darvoqa, avtosalondan o'g'irlab ketilgan 5 million rubl pulni firibgar o'g'rilar hali sarflashga ulgurishmagan ekan. Pullar o'z egalariga qaytarildi.